Otang bor, hovliga kirasan erkin. Onang bor, ilinar dasturxon to'kin. Ishongin, birodar, ulardan keyin iymanib qolasan mehmon bo'lishga. Otang hamda onang bo'lsalar hayot, qadrli ko'p bora etkin ziyorat. Eshikni qoqasan bo'lib hijolat, ishongin, birodar, ulardan keyin iymanib qolasan mehmon bo'lishga. Quchog'in keng ochib kutsa ham ukang, palovlar pishirsa kulib kelining, nimadir yetishmas, to'lmaydi ko'ngling. Ishongin, birodar, ulardan keyin iymanib qolasan mehmon bo'lishga. Quloqqa kirmaydi ukang gaplari, tomoqdan o'tmaydi pishgan oshlari, uyqu ham kelmaydi qolsang tunlari. Ishongin, ishongin, birodar, ulardan keyin iymanib qolasan mehmon bo'lishga. Sog'inasan axir bolalik hovling, kulasan-u ammo xijildir ko'ngling. O'zgarish yo'q, ammo begona hovling, iymanib qolasan mehmon bo'lishga. Bu so'zim tushunar boshiga tushganlar, ularsiz hovliga mehmon bo'lganlar. Mehmon bo'l, mehmon bo'l ko'p bora hayot bo'lsalar, iymanib qolasan mehmon bo'lishga. Otang bor, hovliga kirasan erkin, onang bor, ilinar dasturxon to'kin. Ishongin, birodar, ulardan keyin iymanib qolasan mehmon bo'lishga.